Toshkent viloyatida yashil makon umummilli loyihasi doirasida qariyb 117 gektar yer maydoni tanlanib, mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilyapti. Buning natijasida yaqin yillar ichida viloyatning yashil hududi 13.5%dan 16.5%ga yetkaziladi. Chirchiq Toshkent viloyatining boshqa hududlariga nisbatan yashil maydonlari ko'p sanoat shahri hisoblanadi. Shahardagi ko'p yillik daraxtlar, sanoat korxonalari, avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli gazlarni o'ziga yutadi. Kislorod chiqarib atmosfera tozaligini saqlamoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida o'tgan yili kuzda minglab mevali va manzarali ko'chatlar qadalgan bo'lsa, ayni kunlarda ham bu ezgu tadbir davom etyapti. Sektor boshliqlari, mahalliy kengashlar deputatlari, mahallalardagi hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, mahalla xayriya jamoat fondining Chirchiq shahar bo'linmasi tashabbusi bilan o'rmon xo'jaliklaridan mahalliy sharoitga mos ko'chatlar keltirilmoqda. 1,5 gektar joyga 7000 dona terak ko'chati berildi. O'shani mana xalqimiz bilan ekib, shuni kelajakda obod qilib, o'sha yerlarni hammasini ko'kalamlashtirib, katta katta bog'lar yaratishni niyat qilib turibmiz. O'tkazilgan xatlov jarayonida aniqlangan bo'sh yer maydonlari, avtomobil yo'llari bo'ylari, ko'p qavatli uylarning tutash joylari e'tibordan chetda qolmayapti. Ahamiyatli jihati shundaki, kuzda qadalgan ko'chatlarning asosiy qismi to'liq ko'kartirib olindi. Yangi niholarning parvarishiga ham mas'ullar biriktirilmoqda. Sug'orish tizimi o'rnatilyapti. Nasoslar qo'yilmoqda. Sug'orish tarmoqlari ta'mirlanyapti. Chirchiq shahrimizga 128 ming 300 ta daraxt reja belgilangan bo'lib, shundan bahor mavsumida 80 mingta reja qo'yilgan. Hozirgi kun holatiga 90%ga rejamizni bajardik. Shahrimizda kashtan, eman, sasna daraxtlari ekilyapti. Manzaral daraxtlar turlari 15 xil daraxtlar ekilyapti. Hammasi daraxt ekilgan daraxtlarni egalari topilib, mas'ullar biriktirib qo'yilyapti. Sug'orish tizimlari bir qatorda hammasi ishga olib borilyapti. Ma'lumot o'rnini qayd etish lozimki, 2022-yilning may oyiga qadar viloyatda 10,142,000 tub ko'chat ekish ko'zda tutilgan. Yashil maydonlarni parvarish uchun 241 km qo'shimcha ariqlar qazildi. 118 km uzunlikdagi tomchili sug'orish tizimi joriy etiladi. Unda 103 dona sug'orish nasoslari o'rnatiladi. Ayni kunlarda viloyatning barcha tuman va shaharlari kesimida yashil yillik tadbirlari qizg'in davom etyapti.